Assalamu alaikum aziz dostlar. Bu videonu shoshilinch tarzda yozyapman. Coinsbit saytidan registratsiyadan o'tgandik, verifikatsiyadan o'tgandik. Kimda kim ushbu amallarni bajargan bo'lsa, verifikatsiya bo'limida dokumentlarimizni topshirganimizga ancha bo'lgan edi. Endi bu yerda mana fayllarni отправить qilganmiz. Bu yerda potvrждать bo'lmagan, hali tasdiqdan o'tmagan. Tasdiqdan o'tish uchun yana qo'shimcha tarzda bitta-ikkita amal bajarish kerak ekan. Mana shu narsani sizlarga yetkazib qo'yay dedim. Agar qilmagan bo'lsanglar, mana shu narsani qilib qo'yinglar. Buning uchun videoning tagida adresni qoldiraman. Ana shu adres bo'yicha Google formani to'ldirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda Coinsbit saytidan registratsiyadan o'tgan pochtamizni yozamiz mana bu yerga. Xuddi shu tarzda yozamiz va mana bu yerga Telegram akkauntimizni yozishimiz kerak. Ya'ni kuchukcha bilan Telegram akkauntimizni yozamiz va atprayt tugmasini bosamiz. Mana hammasini to'g'ri bajarsangiz mana shu narsa chiqadi. Va endi qiladigan ishimiz Coinsbit saytini chat gruppasi bor ekan, ana shu gruppaga qo'shilish bo'ladi. Mana bu yerda ssilkasiga bosaman va gruppaga qo'shilaman. Qo'shildim. Shunday qilib azizlar, mana shu ikkita amalni bajarish bilan verifikatsiyamiz nihoyasiga yetadi va tasdiqlangan holatda tokenlarimizni 1 yanvar kuni ayirboshlash imkoniyatiga ega bo'lamiz. Bu kunlar ham yaqin qoldi. Mana bu yerda mana 4 kun qolganligi haqida xabar ketyapti. Zapusk CNB va Natargah deyapti, ya'ni oldi sotdi ishlarini amalga oshirishimiz mumkin. Xudo xolisa o'zlari va'da bergandek tokenlarning narxi agar mana bu narxda bo'ladigan bo'lsa, 10 sentdan bo'ladigan bo'lsa, registratsiyadan o'tganlar $200 pul ishlab olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Hammaga omad tilayman. Sog' va salomat bo'linglar. Savollar bo'ladigan bo'lsa, Telegram akkauntimni qoldiraman, shu yerga murojaat qilishinglar mumkin. Va barcha ssilkalar ham video ostida bo'ladi. Like bosishni unutmanglar va kommentariy yozishni ham unutmanglar.